Men Teshiboyev Sattor Iqsiboy o'g'li temir yo'l transport sohasi bo'yicha deyarli 14 yildan beri ish faoliyatimni olib bormoqdaman. Bu sohaga qiziqishimga sabab o'sha yoshlikdan ota kasb bo'lgan. Oilamizda temir yo'lchilar bor va men kichkinaligimdan o'sha temir yo'l sohasiga qiziqish bo'lganmanda, o'sha maktab davrlarimda ham qaysi sohani tanlaysan degan mavzular inshaalloh bo'ladigan paytda men o'sha yoshligimdan temir yo'l transport sohasini tanlayman degan inshaalloh qiziqishlar bo'lgan. Bu qiziqishlarimdan so'ng temir yo'l transporti kollejda tahsil oldim. Shundan so'ng Toshkent davlat transport universitetida temir yo'l yer usti transportlari tizimlari va ularning ekspluatatsiyasi vagonlar yo'nalishi bo'yicha ta'lim oldim. Ta'lim sohasini tugatgandan so'ng O'zbekiston temir yo'llarida ish faoliyatimni boshladim. Turli xil lavozimlarda, turli xil sohalarda ishlab, tajriba va malakalarimni oshirdim. O'z bilim va tajribalarimni temir yo'l transportiga tatbiq qilish maqsadida Transport nazorat inspeksiyasida ish faoliyatimni davom ettirishni tanladim va tanlov asosida bilimlarimni topshirib, test va og'zaki suhbat va sinovlardan o'tgan holda Transport nazorat inspeksiyasida ish faoliyatimni boshladim. O'tgan 3 yil davomida Transport nazorat inspeksiyasida malakali mutaxassislar va rahbarlardan turli xil amaliy va nazariy bilimlarni olib, ularni transport sohasiga tatbiq qilib kelmoqdaman. Jumladan O'zbekiston Respublikasi Prezidenti huzuridagi Davlat boshqaruv akademiyasida tahsil olib, muvaffaqiyatli tugatganimdan so'ng xorijiy tajribalarni o'rganish maqsadida malaka oshirish seminar trening kurslariga jo'natildi. Xitoy Xalq Respublikasida o'tkazilgan malaka oshirish o'quv treningida biz ishtirokchilar va tinglovchilar transport sohasi bo'yicha Xitoy Xalq Respublikasining yutuqlarini o'rgandik va ushbu yutuqlarni O'zbekiston Respublikasi transport sohasiga joriy qilish bo'yicha qator takliflarimizni rahbariyatga kiritdik. Transport nazorati inspeksiyasida 2025-yil yakunlari bo'yicha o'tkazilgan yilning eng yaxshi xodimi nominatsiyasida ishtirok etdim va bu nominatsiya davomida badiiy, kitobxonlik, siyosiy va boshqa soha bo'yicha turli xil sinovlarda o'tib, jumladan sport musobaqalarida ham ishtirok etib, temir yo'l transporti yo'nalishi bo'yicha yilning eng yaxshi xodimi nominatsiyasida g'olib bo'ldim va birinchi darajali diplom bilan taqdirlandim. Bu nominatsiyada g'olib bo'lishimga asosiy sabablardan biri menga yaqindan ko'mak berayotgan hamkasblarim, rahbarlarim va ustozlarimning ko'magi bilan va bundan tashqari shu kitobxonlik, siyosiy ma'rifiy savodlar bo'yicha orttirgan bilimlarim va sport bilan muntazam shug'ullanib kelayotganim sabab bo'ldi deb o'ylayman. Va kelgusida oldimga qo'ygan eng katta maqsadlarimdan bittasi O'zbekiston Respublikasida transport sohasini rivojlantirish va bunga o'z hissamni qo'shish. Men Transport nazorati inspeksiyasi xodimi va davlat fuqarolik xizmatchisi ekanligimdan va xalqimizga sifatli transport xizmatlari ko'rsatilishidan o'z hissamni qo'shayotganligimdan mamnunman.